G'azab chog'ida inson nimaga qo'l ursa, nimani gapirsa albatta xato qiladi. Chunki bir rivoyatda keltiriladiki, kimga agar g'azab g'olib bo'ladigan bo'lsa, albatta shayton uning ustidan g'olib bo'ladi deyilgan. Boshqa bir rivoyatda esa g'azab olovning cho'g'laridan bir cho'g'dir. Agar kimni g'azabi kelsa, tik turgan bo'lsa o'tirsin, o'tirgan bo'lsa yonboshlasin, ya'ni yotib olsin dedilar. Payg'ambar alayhisalatu vasallam aytadilarki, shayton o'tdan yaratilgandir. O't suv bilan o'chiriladi deganlar. Kimniki g'azabi chiqsa tahorat qilsin deganlar. Demak, Mulla Ali Qori rahmatullohi alayh shundan kelib chiqib aytadilarki, agar bir kishini g'azabi chiqadigan bo'lsa, a'udhu billahi minash shaytonir rajim aytsin. Agar unda ham ketmaydigan bo'lsa, tahorat qilsin. Unda ham ketmaydigan bo'lsa, ikki rakat namoz o'qisin deganlar. Mana shu uchta bosqichdan bittasida albatta insonning g'azabi ketadi. Boshqacha iloji yo'q. Kimga qanaqadir ta'sir qiladi baribir. Eng g'azabi o'tkir, irodasi past odam namoz o'qigandan keyin hech bo'lmasa bosiladi. Endi mana shu o'rinda bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. G'azab yomonlangan. Lekin g'azab kerak o'rinlari ham bor. Musulmon kishi o'zini ahli oilasini himoya qilishda qandaydir tajovuz qilsa, kimdir uni oilasiga yoki qarindoshlariga yoki ahli ayoliga tajovuz qilsa, g'azab qilmay o'tiraversa, u erkak erkak emas, u mu'min mu'min ham emas. G'azabda o'rni bor. G'azab vaqtida ne'mat bo'ladi. Faqat bu g'azabga berilib kirishib ketib qolinmaydi. Aql bilan ish tutiladi.